u uxlamaydi va hech kimni uxlatmaydi ham olloh va rasulining dushmanlariga qarshi yalang'ochlangan qilichi tarix kitoblarida takror takror yozilgan bu iqtibos kimga tegishli ekanligini yaxshi bilasiz o'z davri o'z zamonasining balki butun dunyo tarixida qo'mondonlar ro'yxatida yetakchilik qilib turgan shaxslardan xolid ibvalid bu kishining tarixi ko'pchilikka ma'lum xolid ibn al valid hudaybiy sulhidan keyin musulmonlarga Alloh tomonidan inom etilgan Allohning katta hadiyalaridan edi hudaybiye sulhi tarixda ma'lum va mashhur payg'ambar alayhi salom mingdan ortiq sahobalari bilan Makka mukarramaga umra qilgan keldilar lekin safar sahobalar kutganidek bo'lmadi makka mushriklari ularni ibodat uchun haram hududiga kirgizmadilar vaziyat keskinlashib ketdi hatto ikki taraf o'rtasida qon to'kilishi yaqin bo'ldi bir necha kishilar o'rtaga tushdi va sulh qilishlikka kelishildi yaxshi bilasiz odatda ikki taraf o'rtasida tuzilgan sulh ikki tarafga ham manfaatli bo'lishi zarari ham ikki tarafga teng bo'lishi lozim ammo bu sulhda o'nta band bo'lsa to'qqiztasi musulmonlar zarariga edi mushriklar tarafidan suhay ibn amir keldi va sulh yozma ravishda boshlandi kotib ali ibn abi tolib roziyallohu anhu rasululloh aytdi bismillahir rohmanir rohim shunda suhay ibn amir ey muhammad agar biz ollohning rohmanur rohim sifatini tan olganimizda sen bilan bu sulhni qilmasdik bismikollohumma deb yozasan dedi haliga rasululloh buyurdilar u kishi shunday deb yozdi so'ng muhammad rasululloh va deyishi bilan yana suhay ibn amir ey muhammad agar biz seni rasululloh deb bilganimizda oramizda sulhga hojat qolmasdi rasululloh so'zini o'chir dedi payg'ambar alayhi salom alayga o'chirishga buyurgan edi ammo ali radhiyallohu anhu ko'zlaridan yosh kelib yo Allohning rasuli nima desangiz deng lekin qo'llarim bu so'zni o'chira olmaydi." shunda habibimiz alidan rasululloh degan so'z qayerda yozilganini ko'rsat o'zim o'chiraman dedilar payg'ambar alayhissalom yozish va o'qishni bilmasdilar ali ko'rsatdi va o'zlari rasululloh so'zini o'chirib qo'ydi buni kuzatib turgan umarlar zubayrlar va guvoh bo'lib turgan buyuk sahobalar tishlarini tishlariga qo'yib qo'llarini musht qilgan holda qattiq siqib turdilar agar rasululloh ozgina ishora qilsa suhaylni majag'lab tashlashga tayyor edilar chunki hudaybe sulhida musulmonlar juda og'ir shartlarni qabul qildi xullas bitim imzolandi tinçlik. 10 yilga tinchlik sulh tuzildi avvaliga bu sulh musulmonlar uchun go'yo ularning halokatga yetib kelganidek ko'rindi lekin rasululloh iroda qilgan narsa boshqa edi tinchlik va tinchlik bu tinchlikda da'vat keng yoyildi va odamlar gurra gurra islomni qabul qila boshladi shu sulh davrida musulmon lashkarlari 10 mingdan oshib ketdi sulhning og'ir shartlariga sabr qilgan musulmonlarga olloh o'zi mukofotlarini birma bir bera bir boshladi arab jazirasining mutlaq daholaridan deb tanilgan amir ibnul os musulmon bo'ldi jang san'atini yoshligidan puxta egallagan va ikki qo'lida qilich tutib jang qiladigan sanoqli kishilardan biri xolid ibnul valid ham musulmon bo'ldi xolid ibnul valid mota jangini eslaysizmi 200 mingdan ziyod rum qo'shni qurshovga tushib qolgan 3 ming nari berisdagi musulmonlar o'zlariga o'zlari kunimiz bitdi deb o'ylab qolishgandi juda og'ir sinov keldi musulmonlar uchun qo'mondon qilib tayinlangan zayid jafar va ravohalar shahid qilindi islom bayrog'i yerga quladi parokandalik boshlandi musulmonlar chumoli kabi qirilishni boshladi 200 yuz ming rum qo'shini musulmonlarni o'rtaga olib yanchib tashlashga yaqin bo'ldi shu topda sobit ibn arqom shoshilib borib yerdan bayroqni ko'tardi va uni Xolidga uzatib ey Xolid, ushla bizga amir qo'mondon bo'lgin Xolid ibn valid men bunday qila olmayman. siz mendan ko'ra haqlisiz badrda qatnashgansiz avval musulmon bo'lgansiz dedi shunda sobit ibn arqom baland tovush bilan ey musulmonlar xolid bizga amir bo'lishiga rozimisizlar deyishi bilan barcha musulmonlar bir ovozdan xolidni qo'llashdi xolid ibnul valid yaqindagina musulmon bo'lgan va oddiy jangchi qatori urushga kelishiga qaramay shu ishni egasi edi va musulmonlar buni yaxshi bilardi xolid ibnul valid bayroqni oldi va nur tezligi kabi reja tuza boshladi qurshovda qirilib borayotgan islom qo'shnini sog' salomat qurshovdan olib chiqib ketdi tarixda misli ko'rilmagan jangovor hiyla hatto rum va g'arb tarixshunoslari shunday deyishadi xolidni bu jangda qo'llagan strategiyasini agar makedonskiy ko'rganda edi qo'lini ko'tarishdan boshqa chorasi qolmasdi qo'mondonlikning ilk jangidayoq musulmonlarni jar yoqasidan qutqarib qolgan xolidga payg'ambar alayhissalom tarafidan o'sha mashhur laqab bitib qo'yildi ollohning qilichi yamoma jangini eslang payg'ambarlikni da'vo qilgan kazzob musaylama ulkan qo'shin tuzib xavf solayotgandi musulmon guruhlaridan u tomonga bir necha marta hujum uyushtirilgandi ammo foydasi bo'lmasdi barcha mag'lub bo'lib ortga qaytardi bu safar xalifa abu bakr roziyallohu anhu banu hanifga katta qo'shini bilan xolidni yubordi musaylama ularga qarshi xolid kelayotganini eshitgach qo'shinini safladi va ularga biz tarafga haqiqiy bo'ron yaqinlashmoqda rostakam dahshat taftini his qilishga tayyor turing va xushyor bo'ling deb askarlarni xushyorlikka chaqirdi holid kelayotganini bilgan kazzob musaylama chodirida mahzum bo'lib turib qoldi bugun mag'lubiyatga uchrashini va ishi yakuniga yetishini bilgandek go'yo yamoma jangi juda ko'p musulmonlar shahid bo'lgan og'ir janglardan holid ib valid roziyallohu anhu mohirliklari va allohning yordami bilan musaylama kazzob ishi tugatildi bu jang haqida alohida mavzu tayyorlaymiz inshaalloh o'z davrining ikki qudratli imperiyasi bo'lgan rum va fors taxtlarini silkitib qo'ygan sarkarda xolid ibl valid birorta jangda mag'lub bo'lmagan hatto musulmonlarga qarshi jangida ham tanasida birorta sog' joy qolmagan sarkarda olloh yo'lida shahid bo'lishni qattiq orzu qilardi lekin olloh yalang'ochlagan qilich jang maydonida yiqilishi mumkin emas alloh o'zi qinidan chiqargan qilichni sog' va salomati yana joyiga qaytardi